Nasib qilsin, yaxshi niyat qilsa, hammamizga Alloh yetkazadi. Ko'rishinglar mumkin. Shundoqqina Chortog'i центр ida joylashgan, Bobur domni shundoqqina yonida joylashgan 9 этажка li domni bitta обзор ini qilib o'tamiz, ko'rishinglar mumkin. Biz ventilyatsiya xizmatlarini qilayotganmiz bu yerda. Hop, ko'rishinglar mumkin, oshxonaga tevadan pastga tushgan, past этаж niki bu. Bu этаж ga tevadan pastga tushadi. Havo aylanishini hisobiga bir-biriga parapet bo'lib tushgan. Bundan chiqqan havo, hop, bunga kirib ketmasligi uchun, buniki bunga kirib ketmasligi uchun отдельно отдельно bir-biri bilan разница lari bo'ladi. Bu oshxonaniki отдельно, dush bilan санузел niki отдельно chiqib ketgan tevaga. Брендовый narsalar bilan ishlanayotgan hamma narsa. Akfa PVH profilimiz 6,5 ming seriyadagi, ko'rishinglar mumkin, двойной открытия lar bilan. Shamol aylanib Benkan brendi. Ko'rishinglar mumkin, bu Benkan 2015-yil O'rta Osiyoda eng katta zavodlardan biri, 120 gektar yerga joylashgan.